Azad Nazar, men sarvar Usman. ko'rsatuvni bir iqtibos bilan boshlamoqchiman o'g'ri bo'l g'ar bo'l insof bilandasal parlamentning shuncha sukut saqlagani yetar parlamentda o'zbekistonliklar xohish irodasini ifoda etadigan deputat yo'q buni hamma biladi hech bo'lmasa ular orasida ota onalar bormi ota ona sifatida nimadir denglar nega soqovsizlar yo tilingizni kesib olishganmi bakiro telegram kanalidagi postlardan biridan olingan iqtibos edi bu ko'rsatuvimizning kechagi sonida ko'tarilgan maktab darsliklari masalasiga doirligi uchun oldim bu iqtibosni jiddiy iqtisodiy tahlillari bilan tanilgan blogerning xabar qilishicha 2024. ming yigirma to'rtinchi yilgi davlat byudjeti loyihasida darsliklarni yangilashga bir yarim trillion so'm yo'naltirish rejalashtirilgan bir yarim trillion so'm nima uchun yaltiroq xato va uslubiy chalkashliklarga to'la faqat byudjet pulini o'zlashtirishdan iborat fasadi fin mazmuni samali tajribasini davom ettirish uchunmi iqtisodchi blogerning nima uchun o'g'ri bo'l g'ar bo'l insof bilanda sal deb hayqirgan sababini sal tushungandirsiz mana endi bugungi suhbatdoshlarimni tanishtiray mehmonlarim iqtisodchilar safarboy jubayev va shuhrat rasul assalomu alaykum valaykum assalom a xush ko'rdik saparboy aka shuhrat aka 2024. ming yigirma to'rtinchi yilgi davlat byudjeti muhokamasini boshqa alohida suhbatga qoldirib turamiz birinchi mavzuni boshlash oldidan tanani isitmasa ham hech yo'q <laughs> ko'ngillarni <laughs> <laughs> isitadigan yangilikni aytib qo'yay o'zbekistonda bu yil yigirmata ikki ming yigirma yilda esa yana o'ttiz sakkizta kichik va mikroges qurish rejalashtirilgan bu haqda prezident mirziyoyev o'ttiz birinchi oktabrda o'tkazgan yig'ilishda aytildi qilichini ko'tarib qish kirib kelayotgan shu kunlarda elektr energiyasi ishlab chiqarish masalasi o'zbekiston uchun deyarli hayot hayotmamot masalasi va yig'ilishda aytilgan gaplarga albatta to'xtalamiz bugungi suhbat doirasida gapni fransiya prezidentining qozog'istonga va o'zbekistonga safaridan boshlamoqchiman safarboy aka dunyo notinch bo'lib turgan bir paytda ta. hammaning tashvishi yaqin sharq bilan bog'liq bo'lib turgan bir paytda emmanuel makronning ostonaga kelishini ayrim tahlilchilar fransiyaning yadroviy yonilg'iga muhtojligi bilan izohlamoqda fransiya prezidentining qozog'istonga safari doirasida oltita kelishuv imzolangani to'g'risida qozog'iston prezidenti matbuot xizmati xabar qildi imzolangan hujjatlar orasida ikki davlat o'rtasida strategik minerallar bo'yicha hamkorlik qilishga oid kelishuv ham bor strategik mineral o'sha uranmi safarboy aka uran va uh, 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 neftni ham shu mineralga kiritadi yerdan olinadigan narsalar va titan bizda ularda aerobus boru shunga ham shu metallarni olish masalasini yo boshqa haligi kam uchraydigan metallar ham shularni hammasini mineral deb ataladi shu boisdan afrika fransiyaning afrikadan sal ketishini munosabati bilan ularda shu bizga kelishi rejalashtirilgan edi bu oldindan kelishib qo'yilgan buni bilardi bizdagilar shu masala shu endi birinchi iqtisodiy hayotda va siyosiy hayotda juda katta shu o'zgarishlar bo'layotgan vaqtda u keldi yo endi o'zi qozog'iston fransiyaga shu paytgacha ham o'zi uran sotib kelgan to'g'rimioib kelgan nima endi shu savdo ko'lamini kengaytirishmi maqsad e, birinchi savdo ko'lamini kengaytirish bu e, unchalik qiyin emas uni shu ikkita tomonni haligi ministrlari yo bo'lmasam shu e, korxonani boshliqlari ham hal bo'lardi chunki bizda imkoniyat bo'lsa biz ularga e, beramiz e, lekin bu yerda shu siyosiy narsani aralashishi mumkin bo'lgani uchun ya'ni e, fransiya bu bizni eng hamkor davlatimiz rossiyaga sanksiya qo'ygan eng katta davlatlarnin bittasi shu yerda shu <iyos> yerda vergul qo'yib turamiz o'sha masalaning siyosiy jihatlariga alohida to'xtalmoqchiman hozir aka shuhrat akadan so'ramoqchiman shuhrat aka ma'lumotlarga qaraganda dunyo bo'ylab qazib olinadigan yani uranning qirq foizi qozog'istonga to'g'ri keladi bu mamlakatda yiliga e'tibor bering yigirma ming tonnadan ortiq uran qazib olinadi o'zbekistonda ozroq masalan 2021 yili 3526 yi tonna uran qazib olingan o'zbekiston prezidentining o'tgan yil 14 iyuldagi qarorida uran qazib olish hajmini 31 yilgacha 2 barobarga oshirib yiliga 7100 tonnaga yi yetkazish rejalashtirilgan ma'lumotlarga qaraganda o'zbekiston shu paytgacha ham o'zbekiston ham fransiyaga uran sotib kelgan shuhrat aka makronning safaridan keyin bu savdo ko'lami köle, kengayadimi endi to'g'ri ta'kidladingiz haqiqatan ham mana shu oxirgi 5-6 yil mobaynida qozog'iston uran qazib chiqarish bo'yicha dunyoda birinchi o'ringa chiqib oldi zapaslari bo'yicha avstraliyadan keyin ikkinchi o'rinda turadi <türük> o'tgan yili 21 ming tonna qazib chiqargan o'zbekiston 3,5 ming tonna qazib chiqaradi va reytingda beshinchi o'rinda uran endi fransiya uchun juda zarur xom ashyo hisoblanadi fransiya atom energiyasini generatsiyasi bo'yicha elektr energiyaga generatsiya qilish bo'yicha dunyoda yetakchi mamlakat ellik oltita bloki bor o'zining elektr energiyasining sakson foizga yaqinini u aynan mana shu atom elektr stansiyalari orqali o'sha ishlab chiqaradi undan tashqari yana yevropadagi bir qator davlatlarga xususan mana angliyaga o'sha uh, haligi atom energiyasi bo'yicha uh, xizmatlar ko'rsatadi o'sha fransiyadagi energetiko de franse uh, davlat uniisar kompaniyasi kamp angliyaning ham o'n oltita energiya blokiga xo'jayin ya'ni ular shu uh, fransiyaga shu narsani topshirgan jami ular ishlatayotgan energiya blok uh, dunyoda bir yuzga yaqin energiya blok bor va u bitta joydan bitta markazdan o'sha davlat unitar korxonasi tomonidan boshqariladi demak demak o'zbekistonni uraniga ham ehtiyoj bor albatta endi qozog'iston o'tgan yili agar men aytgan bo'lsam saparbek aka meni to'g'rilab qo'yadi o'sha uh, fransiyaning energiya balansida yigirma uch foiz ulushga ega bo'lgan rossiya yigirma foiz keyin mana bu niger degan afrika davlati bor ular endi sal ko'proq bir yigirma besh har doim o'ttiz foizlargacha Uh, nigerdan olgan uh, nigerda endi o' sha ma'lum sabablarga ko'ra biz bilamiz iyun oyida u yerda davlat to'ntarilishi yuz berdi va haligi general abdurahmon hokimiyatni uh, demak haligi xunta yo'li bilan qo'lga kiritgandan keyin fransiya niger bilan aloqalari ancha yomonlashib qoldi fransiyaning fransiya yevro ittifoq uh, singari ulardagi bu harbiy xuntaning qilgan ishini qoraladi va ularga haligi qisman sanksiyalar kiritdi undan tashqari iqtisodiy aloqalarga ham ancha zarar <laughs> tegdi puturdan ketyapti aloqalar va mana shunday vaziyatda va mana shunday vaziyatda fransiya demak markaziy osiyodan <laughs> o'zi uchun o'sha atom atom energiya sanoati uchun yoqilg'ini <laughs> markaziy osiyodan <laughs> izlayapti deb tushundim shaxsan men shundoqmi endi endi bu jahon ommaviy axborot vositalarining reaksiyasi aynan shunday ularnig uh, haligi uh, medialaridagi haligi uh, nima deymiz uh, temalari zagolovkalari ham uh, makron отправился за ураном deb uh, ruslar ham shu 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 masalaga keldik endi Mas, masalani siyosiy jihati boya safarboy aka boshlagan va men vergul qo'yib turing deb iltimos qilgan narsa mana safarboy aka qarang mana o'zi aslida qozog'istonning va o'zbekistonning fransiyaga uran sotishi alohida muhokama qiladigan gap emas qazib olingan ishlab chiqarilgan har qanday mahsulot sotiladi uranni fransuzlar olmasa nemislar olardi nemislar olmasa yana boshqasi olardi bu yerda boshqa gap bor ko'zingiz tushdimi yo'qmi makronni mintaqaga safari arafasida nufuzli bloomberg nashri materiallaridan birini makron putinning tomorqasiga yangi do'stlar va uran izlab bormoqda degan sallavha ostida berdi parij tabiiy zaxiralarga boy qozog'iston bilan tig'izroq hamkorlikni istaydi va ayni paytda markaziy osiyoni putin ta'siridan chalg'itishga urinadi deb yozdi bloomberg nashri shu fikrdan kelib chiqadigan savol parij ostona parij toshkent aloqalarining makron safaridan keyin yanada rivojlanishi ostona moskva toshkent moskva munosabatlariga qanday ta'sir qilishi mumkin bu masala qozog'istonda juda shu axborot qurollarida ko'p yozilyapti bizda chunki bizda oppozitsion ham kuchlar bor shu rossiya bilan aloqani sal tanqid qiladigan shu masalada biz endi yevropa bilan har doim aloqani yaxshi qilishga harakat qilamizu bizda yozda haligi sharl ham keldi boshqasi ham uchrashib turadi shu yevropalar bilan aloqani kuchaytirishimiz kerak xitoy bilan yevropa o'rtasidagi savdoni kavkaz orqali chiqishimiz kerak yevropaga mana bu transkaspiy transport marshrutini ochishimiz kerak degan bizda oppozitsion fikrlar ko'p lekin hukumatimiz ya'ni biylik bizdagi hokimiyat bu rossiya bilan biz yevroziyo iqtisodiy ittifoqidan voz kechmaymiz rossiya bizni qo'shnimiz shuning uchun rossiyani ham shu e, talablarni bajarishimiz kerak o'zimizga eng yaqin e, qo'shnimiz deb aytiladi shu yetkita tarozini pallasini qaysi tomoniga siljitish emas shu ikkalasida ham qozog'iston bir yutib e, qolishga harakat qilyapti hozir a tushunarli shuhrat aka toshkentning pozitsiyasi qanday bo'ladi bu masalada endi rasmiy toshkent har doim o'sha birinchi prezident islom karimov davridan beri har doim o'zining tashqi siyosatida ko'p vektorli siyosat olib boryapti mana shu prezident shavkat mirziyoyev iqtidorga kelgandan keyin bu kuchaysa kuchaydiki lekin hech ham kamaygani yo'q mana shu fransiya bilan yaqinlik yevroittifoq bilan yaqinlik mana shu ko'p vektorlik e, siyosatining o'sha o'shahaligi nima diapazonida amalga oshirilyapti qozog'iston ham xuddi shunday ko'p vektorli siyosat olib boryapdi albatta albatta shavkat mirziyoyev kecha işte, juda iliq tutib oldi samarqandda fransiya prezidentini a, moskvani reaksiyasi qanday bo'lishi mumkin toshkentniki tushunarli ostonaniki mm -hmm. tushunarli ana o'sha ko'p vektorli siyosat e, va hokazo e, hammasi bilan yaxshi munosabatda bo'lish moskva qanday reaksiya qilishi mumkin moskva reaksiyasini bildirdi ministr lavrov kecha e, demak mana shu nimani e, makronning astonaga kelishi munosabati bilan e, mana g'arb yevropa davlatlari xususan mana o'sha fransiya yeah. bizning uh, uh, o'sha markaziy osiyodagi asosiy ittifoqchilarimizni har xil preferensiyalar bilan qandaydir bir iqtisodiy uh, qiziqtirish yo'li bilan o'ziga og'dirib olmoqchi bo'lyapti va hokazo uh, va hokazo har doimgi ularning gapiradigan gapi gap demak mana shu markaziy osiyo davlatlari ayniqsa o'zbekiston va ayniqsa qozog'istonning boshqa mintaqadagi yoki dunyodagi katta yirik e, siyosiy o'sha e, haligi o'yinchilar bilan yaqinlashuvni e, rasmiy moskva har doim mana shu bir xil tonda haligi bu bizning haligi zonamiz halig medvedev ikki ming sakkizinchi yildagi aytgan gapi markaziy osiyo umuman sng davlatlari u bizning zonamiz alohida bizni zonamiz biz zonaga kim kirmoqchi bo'lsa bizdan so'rab kirsin degan bir haligi gap gapiruvdi o'sha o'sha hali ham qaytgani yo'q mana shunday tushunarli mana shunday munosabatlarga mana shunday reaksiyaga ostonani reaksiyasi qanday bo'lishi mumkin yoki bo'ldimi allaqachon saparboy aka men endi astonani reaksiyasini sizga aytishim mumkin esingizda bo'lsa shu e, параллелный import degan rossiyada bo'lgan rossiyaga haligi yevropa mahsulotlarini kiritish taqiqlangandan keyin shu parallelni import deganni o'ylab topdida u asosan shu kavkaz orti davlatlari va markaziy osiyo davlatlari orqali rossiya o'ziga kerakli importni olayotgan edi shundan keyin bir ikkita korxonalarga yevropa sanksiyani qo'ydi hozir endi qozog'iston shu yevropa ittifoqiga endi albatta shu moskva bilan kelishilgan holda aytdi biz sanksiyalarni hech qachon e, buzmaymiz shu e, e, parallel import agarda bizning hududdan o'tadigan bo'lsa ularga chek qo'yiladi dedi bu masalada endi hozir qirg'iziston bilan qozog'iston orasida ham biz endi yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida bo'lgan davrda ham ozgina kelishmovchiliklar bo'lyapti chunki qirg'izistonning juda ko'p importi shu parallel import bo'lib ular ko'p pul haligi hajmini olayotgan edi xullas markaziy osiyo ani o'sha manfaatlar chorrahasiga Ay, aylanib turibdida shu kunda' xo'p shuhrat aka makron qozog'iston bilan o'zbekistonga fransiyadagi atom elektr stansiyalari uchun yoqilg'i izlab kelgan bir paytda o'zbekiston ham kirib kelayotgan qishni qanday chiqarish ustida o'ylayapti sizning nazaringizda mamlakat qishga tayyormi o'tgan yilgi demak voqealar bilan agarda bu yilgi tayyorgarlikni solishtiradigan bo'lsak bu yil juda jiddiy tayyorgarlik bor mana shu oktyabrni oxiridan boshlab rossiya federatsiyasidan gazpromdan shu kelishilgan uch milliard metr kub gazning o'zi ham juda katta hajm hisoblanadi undan tashqari yoz mobaynida ham mana shu haligi hamma viloyatlar kesimida qandaydir bir grafik bilan gaz yig'ildi omborlarda menimcha bu yil o'tgan yilgi uh, kollaps uh, takrorlanmaydi qish og'ir kelgan taqdirda ham yengilroq o'tadi o'tgan yilga qaraganda endi uh, siz bilan sarvar aka o'tgan yili ham mana shu masalada suhbatlashganmiz siz menga shu savollar bergansiz uh, men pozitsiyamni ozodlik ham biladi keyin o'zimni facebookdagi uh, sahifamda ham har doim yozganman uh, o'zbekistonda salkam yigirma yil mobaynida hech qanaqa gen generatsiya manbalari qurilmadi hamma narsa mana shu yerga borib hozir kechagi kechagi uchrashuvda o'ttiz birinchi oktyabrdagi uchrashuvni to'g'rirog'i video selektor yig'ilishini uh, nazarda tutyapman uh, yana yana tan olindida shu haqda gap o'zi aslida hozir boshlaganimiz uh, mavzu blogi shu haqda safarboy aka

mana e, 20 ta stansiya degan xabar juda optimistik eshitiladi e, energiya takchilligi darajasini bu stansiyalar qanchalik e, takchillikni qanchalik tushira oladi safarboy aka endi markaziy osiyoda shu e, qirg'iziston bilan tojikistondan boshqa uchta e, respublikada turkmaniston o'zbekiston qozog'istonda e, geslardan katta bir e, naf chiqadi deb hisoblash bu e, noto'g'ri yo'l asosan bizda e, issiqlik elektr energiyasidan ko'proq masalan qozog'istonda bilaman to'qson foiz issiqlik energiyasidan chiqaradi bir endi besh foizi haligi boshqa bo'lsa shu besh foiz e, haligi suvdan o'zbekistonda ham shunga yaqin e, pozitsiya shuning uchun u besh foizni ikki barobar ko'paytrganni o'zida ham e, haligi masala hal bo'lmaydi biz issiqlik energiyasi yo bo'lmasam atom elektr stansiyasiga o'tishimiz kerak qozog'iston ham o'zbekiston ham shuning uchun bu vaqtinchalik shu ozgina bo'lsa ham shu haligi qishdagi boshqa viloyatlarni qo'yib turganini o'zida shu toshkentni elektr energiya bilan ta'minlashni yechishi mumkin lekin o'zbekiston bo'yicha masala hal bo'lishi qiyin shuhrat aka 15 ta 20 ta kichik ges mikro ges deyilsa quloqqa juda yaxshi eshitiladi-da, soqotayotgan qo'llar isib qoladi sov qotayotgan quloqlar esib qoladi nima o'zi o'sha kichik ges mikroges uni quvvati qanchalik bo'ladi o'zi o'n megavattgacha endi bu har xil davlatlarni standartida har xilda mana masalan mana rossiyada kichik geslarni standarti bor yevropada standart bor undan keyin mana xalqaro energetika agentligi bor ularni berayotgan standartlari bor xalqaro energetika agentligi besh megavatgachalarini kichik geslar deb e, klassifikatsiya qiladi endi albatta bular e, mana safarbek akan gapig yo'q besh megavathani besh megavatchani deganingiz ham tushunarsizda ko'pchilik <laughs> bitta qishloqqa yetadimi bitta mikrogesni quvvati e, e, <laughs> aytaylik bir o'n ming kishi yashaydigan qishloqqa yetadimi yo'q besh megavatt yetmaydi o'n ming kishigajud o'n ming kishiga o'n yetishi uchun oltmish sakson megavatt bo'lishi kerak besh megavat yetmaydi lekin bu besh megavat yevropa xalqaro o'sha energetika agentligi shu besh megavatni kichik geslar maliy geslar turkumiga kiritgan mana hmm. masalan rossiyada o'ttiz megavatgachasini maliy geslar deb hisoblaydi har xil davlatlarni o'zini standartlari borda endi gap bu yerda uni yetish yetmasligida emas so, u albatta uh, bu, bu yil пиковый uh, o'shaligi uh, kuchlanishlar paytida uh, yana yetishmovchilik uh, bo'lishi mumkin umuman ikki ming yigirma oltinchi yilga borib mana shu пикый uh, kuchlanishlarni qoplaydigan o'zbekistonda uh, generatsiya manbalari shakllanadi ungacha bo'lisi qiyinbu tushunarlitushunarli lekin lekin ana o'sha boya suhbatimiz boshidayoq juda yaxshi xushxabar deb aytganimiz ana o'sha kichik geslar mikro geslar bo'lgani yaxshi qurilgani yaxshi lekin vaziyatni bir kardinal o'zgartiradigan e, kuchga quvvatga ega bo'lmas ekan shuni tushundim men safarboy aka shundoqmi shunaqa shunaqa hop cool. prezident o'tkazgan yig'ilishda aytilgan -ay, yana bir ma'lumotni o'qiymiz hududlardagi o'ttiz uch mingta transformator <laughs> va bir yuz yigirma ikki ming kilometr elektr tarmoqlari eskirgan bu holat ayniqsa toshkent namangan va sirdaryo viloyatlarida ko'p joriy yilning 9 oyida jami ishlab chiqarilgan elektrning 12% foizi yo'qotilgan shuhrat aka mana boya boshlaganingiz gap men uzib qo'ydim boshlagan boshlaganingiz o'sha inf infrastruktura eskirgani haqida gapirayotgan edingiz mana kechagi majlisda yana aytildi shu gapda xuddi shunga o'xshagan ma'lumotlar birinchi marta aytilganiga ge adashmasam 3-4 yil bo'lib qoldi Ba'z hanuz ahvol shunday ekan o'ttiz uch mingta transformator va bir ming kilometr elektr tarmoqlari eskirgani aytilayotgan ekan prezident o'tkazgan yig'ilishdan kelib chiqadigan asosiy mujda o'rtoqlar bu yil ham chidab turishingizga to'g'ri keladi de, degan mujda emasmi albatta xuddi shunday endi biz aytyapmizku yigirma yil mobaynida bu sohaga pul tikilgani yo'q mana o'sha e, karimov davridan beri e, prezident karimov davridan beri e, o'n to'qqiz yil mobaynida birorta e, hatto bir kichkinagina ges ham qurilgani yo'q edi endi va bu soha har doim dotatsion bo'lgan endi bozor kirmagan endi hozir mana shu oxirgi davlat dasturi bor ikki ming o'n to'qqizinchi yilda qabul qilingan mana saparboy aka iqtisodchi sifatida juda yaxshi tushunadi o'zbekiston o'zining energetik energetika tizimini strukturaviy o'zgartiryapti ya'ni endi haligi bozor konkurentli bozor shakllantiryapti bu bir oyda bir yilda yoki ikki yilda ham bo'lib qoladigan narsa emas bu jarayon qozog'iston bu jarayonni to'qsoninchi yillarning o'rtasida boshlab ikki minginchi yillarning boshida yakunladi va o'sha paytlarda o'zbekiston ham agar shunday strukturaviy o'zgartirganida o'zining mana shu energetik quvvatlarini bozor munosabatlarini shakllantirganida hozir biz mana shu shunday ahvolga tushmagan bo'lardik yo'q bozorni bozorni strukturasini bozordagi o'yin qoidalarini har xil qilib o'zgartiri o'zgartiraverish mumkin asosiysi generatsiya ekkiu generatsiya haqida gapiring yo' q endi qarangda mana davlat monopol boshqargandan keyin va va pul pul tikilmagandan keyin qanaqangi generatsiya haqida gapirish mumkin monopoliya umuman mana shu sohani rivojlantirmadi saparboy aka mana sizlarda tajriba bor qo'shimcha qiling men hozir saparboy akan nima demoqchi ekanligini yuz foiz bilib turibman yo safarboy akani aytgan gaplari esimda masalan suhbatlarimizda birda suhbatlarimizdan birida safarboy aka aytgan to'qsoninchi yillar boshida o'zbekiston bilan qozog'istonning startdagi ahvoli bir xil edi o'sha paytda qozog'iston ham o'zbekiston ham bir xilda generatsiya qilar edi ellik milliardmidi raqamlarda men adashishim mumkin keyin yillar o'tgach qozog'iston ana o'sha elligini yuz qildi bir yuz o'n qildi o'zbekiston elligini oshib ketsa oltmishga chiqardi xolos hamma gap shunda degan mana endi e, safarboy aka davom ettiring e, keyingi mana karimov kar, ketgandan keyin ham mana 7 yil o'tdimi olti yil o'tdimi o'shandan beri ham imkon bor edi lekin lekin o'zgarish sezilmayapti-da. men hozir shu e, o'zbekistondagi e, vaziyatni qanaqa e, ekanini to'g'ri aytayapti. bozor e, nimasiga munosabatlariga o'tmaguncha bu narsa juda qiyin bo'laveradi hozir aytyaptiyu shu pul solinmadi deb a qozog'istonda ham byudjetdan pul solinishi juda kam bo'lgan biz investorlarni chaqirdik ya'ni shu e, masalan qozog'istonni o'zini investorlari chet el investorlari kelib shu elektr energiya sistemasiga kirganda u yerda ular o'zlariga shu e, samaradarli tariflarni qo'yib bozor munosabatlariga o'tdi lekin o'zbekistonda bu masala o'tilmadi ya'ni buni davlat o'rtadan bir xil bahoni qo'yib hamma joyda ushlab turibdi men shu yerda esingizda bo'lsa sarrar aka aytganman bizni astanada masalan bir kilovat elektr energiya o'n bir tiyin bo'ladigan bo'lsa o'n bir tiyinga bo'ladigan bo'lsa chimkentda o'ttiz tenga bo'lishi mumkin bizda bu oddiy narsa lekin shu narsani bu eng bir e, haligi mm, investorlar uchun qiziqtiradigan buni e, investorlar kelib ertaga shuni balkim qirq tengaga ten chiqaradigan e, imkoniyati bo'lgandan keyin u invest, investitsiya soladi haligi sistemani haligi siz aytgan shu elektr energiya transformatolar almashtiradi provolkalarni almashtiradi hammasini almashtiradi a agarda u samaradarli bo'lmasa nima qiladi u yerga pul solb yo'q bu bu, bu o'sha yillardan beri davom etib kelayotgan kasallik shuhrat aka ayting mana endi bir qo'lda sanab aytingchi birinchidan ikkinchidan uchinchidan o'zbekiston hukumati mana shu elektr energiyasini generatsiya qilish sohasida uni taqsimlash uni sotish sohasida mana bunday qadamlarni tashlayaptiki aytaylik ho'p bir gün, gün, de, bir bu yil bilinmasin ikki yildan keyin uch yildan keyin mana bunday natijaga erishiladi degan bir prognozingiz bormi bu meni prognozim emas bu o'sha energetika vazirlari vazirligiikki ming yigirma oltinchi yilga borib shu pik kuchlanishlarni qoplay oladigan generatsiya shakllanadi o'zbekistonda agarda hozirgi tempda ketadigan bo'lsa biz mana shu karimov davridagi iqtisodiy siyosatning zahmini tortyapmiz mana hozir safarbok aka tushuntirishga harakat qildi mana shu strukturaviy o'zgarishlar qilinmaganligi bozor mexanizmlari joriy qilinmaganligi konkurensiya muhitini shakllantirmaganligi uchun hozir mana shunday ahvoldamiz bu narsalar hozir qilinyapti mana shu dasturlar bor investorlar bor lekin juda uzoq vaqt bu soha monopol bo'lib keldi juda uzoq vaqt bozor mexanizmlari joriy qilinmadi mana oxir oqibatda shunaqangi bir necha yil mobaynida bu xatoni tuzatish kerak ho'p mamlakat qishga qanday kirib ketayotgani to'g'risida yetarlicha tasavvur bera oladigan yana bir ko'chirma ayrim hududlarda qozonxona va issiqlik tarmoqlarini ta'mirlashda qoloql borligi aytib o'tildi ijtimoiy soha muassasalarini kuz qish mavsumiga tayyorlash holati ham yaxshi emas energiya sarfi yuqori bo'lgan qozonlarni yangilash rejasi tibbiyot muassasalarida oltmish ikki foizga bog'chalarda ellik to'rt foizga maktablarda qirq foizga bajarilgan xolos mana prezidentni o'zi prezident matbuot xizmatini o'zi tan olayotgan vaziyat kishi kirib ketayotgan o'zbekistondagi vaziyat bu ozod nazar bugun iqtisodchilar safarboy safarboyjubayev va shuhrat rasurlar bilan gaplashyapman boshqa mavzuga o'tamiz kecha energetika vazirligi matbuot xizmati gazprom va o'zbekiston hukumati o'rtasida energetika sohasida hamkorlik bo'yicha strategik memorandum imzolangani to'g'risida xabar qildi aytilishicha joriy yilning oktyabr oyida boshlangan rossiya gazini qozog'iston hududi orqali o'zbekistonga yetkazib berish masalasi muhokama qilindi shu yerini tushunmadim saparboy aka axir qariyb bir oy oldin yettinchi oktyabrda gaz yetkazib berish boshlangan bu voqeaga bag'ishlangan marosimda uch davlat prezidentlari qatnashgan rossiya prezidenti bunday degan edi уважаемый касым жомарт кемелoевич уважаемый шавкат миромонович дорогие друзья хотел бы еще раз сердечно приветствовать всех участников сегодняшней

mening bilishimcha qozog'iston buni boshlandi deb e'lon qildi yo prezident putinni o'zi aytayapti-ku, mana boshladik deb Boshladi, boshlandi deb bizda de ham shu qozog'istonda shu e, tranzit e, pullarini olamiz iloji e, bo'lgan joylarga shu rossiya gazi bilan qozog'istonni boshqa hududlarini gazlashtirish masalasini hal qilamiz de, deb bizda katta e'lon bo'ldi e, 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 bu juda katta bizdagi bir xabar bo'ldi bu ahamiyatli e, hamma joylarda bu to'g'risida aytildi shuning uchun o'zbekistonga shu gaz yetkazib berilishi boshlandi degan gap bo'ldi shurat e, aka siz tushundingizmi nima e, energetika vazirini miller bilan memorandum imzolagani sababini bu qanaqa memorandum endi bizni matbuotda oktyabr oyining oxirida beriladi deb aytilgan edi bir, bir, birinchi o'sha oktyabr boshida deyildi keyin mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ayrim yana ommaviy axborot vositalarida oktyabr oyining oxirida rossiya gazi keladi deb aytilgan bizda endi balkim ıı, bu, bu tuzilgan shartnoma rossiya qozog'iston o'zbekiston uchalasi uchala davlat o'rtasida tuzilgan shartnoma bu ikki yillik shartnoma edi ikki yillik balkim endi haligi uzoqroq muddatdagi shartnomalar haqida gap ketayotgandi balki tranziti bilan bog'liqdir safarboy aka endi bizda muammo yo'q chunki bu shu shu gap boshlangandan keyin qozog'iston o'zidagi shu trubalarni uni kompressorlariga juda katta ahamiyat berib shularni remont qilish ularni hammasini revers bilan ishlash kerak edi endi oldin urolga ketgan bo'lsa markazga ketgan bo'lsa endi u yoqdan kelishi kerak shuning uchun hammasini qozog'iston bajardik deb shu e, sentyabr oyida shu energetika ministrligi buni e'lon qildi va oktyabrni oxirida shu o'zbekistonga gaz ketdi bu bundan biz ko'p tranzit pulini olamiz degan xabar bo'ldi shuning uchun bizda hech qanaqa -ka guman yo'q lekin endi shu millar bilan qo'yilgan masala bir bir bu yerda bir qiziq narsa bo'lyapti bu o'zbekistonga haligi xitoyga boradigan trubani ham shuni kengaytirib rossiya shu trubani ham foydalanish masalasini aytyapti endi bu narsa endi rossiya bilan xitoyni o'rtasida hal bo'ladigan narsa balkim turkmaniston qo'shiladimi masala shunda shunda shu yerda yana bir qiziq narsa bor yaqinda yaqindagina bir xabar eshitdik turkmaniston rossiyaga gaz chiqaradi deydi u qaysi yo'l bilan chiqaradi shu bir majmuiy narsa bo'lib qoldi u shu tushunganimizdan hmm. tushunmaganimiz ko'proq shuhrat aka boyaroq boyaroq e, rossiyadan olinadigan gazni hajmi to'g'risida e, bir raqam aytdingiz hozir yana takrorlarsiz e, o'zi umuman e, o'sha qancha ka, gaz olinyapti nechi puldan olinyapti olinadigan gaz o'zbekistonni ehtiyojini ana o'sha mavjud taqchillikni deylik ehtiyojni demaylik mavjud taqchillikni bartaraf qiladigan ko'lamdami bu savollar javobi bormi sizda qisman endi uch milliard deb matbuotda aytildi uch milliard metr kub deb nechi puldan olinayotganligi bu o'sha e, tijorat siri buni rossiya tomoni o'sha sir qilib qo'ydi o'zbekiston o'sha rasmiylari energetika vaziri o'sha o'shao' bergan press konferensiyada narxini rossiya tomoni oshkor qilmaslikni bizdan qat'iy so'radi deb aytgan va shuning uchun ham narxini qanchaligini biz bilmaymiz lekin meni fikrimcha u unaqa qimmat emas balki sizda bordir saparboy aka o'sha narxiga oid ma'lumot endi menda mana bunaqa bir xabar bo'lgan oldin masalan turkmaniston xitoyga juda arzon narxda menimcha yuz to'qsonmi ikki yuz o'ttiz dollar ming kub metriga degan gap bor edi qozog'iston o'z gazini xitoyga ikki yuz ellik ikki yuz sakson sotadi o'zbekiston ikki yuz yuz ellik o'rtalarida degan baho bor edi endi lekin rossiyani masalan haligi сила сибири degan u yoqdagilari juda ko'p investitsiya solingani uchun ular sal qimmatroq uch yuz uch yuz ellik bilan xitoyga o'tyapti degan gap bor edi shunda bizni mutaxassislarimiz aytdi nimaga endi biz o'rta osiyolik respublikalari rossiyadan ham arzonga sotishimiz mumkin deganda bizdagi tabiat shu transportirovka qilish osonroq rossiyadan degan gap bor endi bugun rossiya buni bizga qanchadan beradi uni xitoyga qanchadan o'tkazadimi o'tkazmaydimi bu to'g'risida rostdan ham shuhrat aka to'g'ri aytyapti e'lon qilingan emas nega e'lon qilishmaydi nima uchun masalan rossiya belarusga nechi puldan gaz sotayotganini maqtanib maqtanib aytadi arzon sotyapmiz deydi moldovaga qancha sotayotgani yevropaga necha puldan sotayotgani aniq lekin nimaga unda o'zbekistonga qolganda bu tijorat siri bo'lib qolishi kerak endi yani, sizlar sizlarga beriladigan savol emas endi balki bir javobni bir uchini eshitib qolgansizlarmi e, de, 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 degan maqsadda so'rayapmanda endi yani, ho'p e, bilganingizni aytdingiz yana bitta savol ko'pchilikni qiziqtiradigan savol o'zbekiston o'zi gaz qazib oluvchi mamlakat hatto qazib olingan gazning katta qismini eksport qilib kelgan mamlakat я на Россия, президента Октябрь, Речь идет о крупнейшем трехстороннем энергетическом проекте, для реализации которого используется газопровод Средний Азия Центр, построенный еще в 60-е годы. Тогда это был, по сути, первый трансконтинентальный евразийский газовый маршрут, по которому Узбекистан тогда снабжал газом порядка 80 миллиардов кубических метров в год сразу 8 союзных республик теперь же данная магистраль заработает в реверсном режиме и будет надежно обеспечивать динамично растущую экономику узбекистана ну и отчасти казахстана президента nima uchun o'zbekiston bugunga kelib birdan importchiga aylanib qoldi yo gaz tugab qoldimi shuhrat aka o'zbekistonda albatta qonlar u abadiy emas-ku. E, hatto galaktika ham abadiy emas ekan mana bizga hali shu sohaning mutaxassislari aytib, 14 e, milliard yildan keyin umuman e, galaktika ham somon yeah, yo'l galaktikasi ham yo'q bo'lib ketadi deyapti oh endi gazni bu gaz konlari kamayishi o'sha debit deydi debitini pasayib ketib oxir oqibat qurib qolishi bor endi bu haligi endi u galaktikaga o'xshab o'n to'rt milliard yil xo'p galaktika uchun o'n to'rt milliard yil lekin o'zbekistonni gazi tugab qolishi uchun menimcha uzr kelasi yil tugab qolmasa kerak yoki tugab qolmagandir hanuz e, hanuz qazib olinyaptiyu o'z davrida si siz to'g'ri aytdingiz sakson milliard metr kub gaz qazib chiqarilgan putin aytyapti bugun ha sovet davrida o'sha paytda o'zbekiston aholisi haligi o'n besh o'n olti million aholi edi bugun o'zbekiston aholisi mana ikki barobardan ko'pga kub, ko'paydi o'ttiz olti o'ttiz yetti millionga qarab ketyapmiz gazning debiti esa bor yo'g'i mana qirq to'rt milliard metr kub qirq besh qirq olti milliard metr kub ya'ni siz aytgan sovet davridagi marralardan ikki barobar kamayib yup ketgan endi buni kamayib ket biror narsa kamayib ketsa sarvar aka rostdan ham kamayib ketdi deb aytamizda ko'payib ketdi yoki bo'lmagan gap demaymizku bu faktku endi faktni tan olish kerakda demak o'zbek sizni fikringizcha o'zbekiston o'zida qazib olayotgan gaz o'zbekistonni o'z Uz ehtiyojlari uchun yetarli emas va shuning uchun rossiyadan qo'shimcha gaz import qilyapti shundaymi albatta xuddi shunday safarboy aka xitoy bilan shartnoabor xitoy bilan o'zbekiston xitoygaha unaqa katta hajmlarda gaz sotmayapti bu shartnomani o'zbekiston buzolmaydi chunki uni o'n o, o, yil oldin imzolagan va u yigirma beshinchi yil birinchi yanvar holati bilan yakun topadi o'shandan keyin o'zbekiston hukumati aytdi biz e, gazni boshqa import qilmaymiz hech kimga sotmaymiz chunki eksport qilmaymiz uzr eksport qilmaymiz o'zbekiston uz, o'zini gazini katta qismini qayta ishlayapti umuman qayta ishlab uni yarim tayyor mahsulot yoki tayyor mahsulot qilib sotish bu juda katta iqtisodiy samara masalan mana paxta xom ashyo xom ashyoni o'zini sotgandan uni haligi material qilib sotish foydaku gaz tizimida ham xuddi shunday uni birlamchi abrabotka qilib yarim yarim uh, nima qilib yarim uh, polifabrikat qilib yoki tayyor mahsulot qilib sotadigan bo'lsa undan ko'proq foyda oladi shuning uchun uchunsaparboy aka tushgan sizni fikringiz o'zbekiston andang... Siz nima uchun birdan gaz importchisiga aylanib qoldi uh, birinchi o'zbekiston hali eksport salohiyatini unchalik yo'qotgani yo'q o'zingiz aytgan bo'yicha shu haligi qirq besh milliard ming qirq besh milliard metr kubni chiqarayotgan bo'lsa qirg'iziston o'zbek tojikiston va qisman afg'onistonga haligi жизненный gaz deydiyu suyultirilgan gaz berish majburiyatlari hali boshdan kechgani yo'q shuning uchun haligi o'zbekiston ham shu eksportlik salohiyati bor bu valyuta tushishi uchun kerak shu xitoyga ham qirg'izistonga ham tojikistonga ham afg'onistonga ham shu uh, gaz eksport bo'lyapti ну no, bittasi truboprovodda bittasi shu haligi um, suyultirilgan gaz shuning uchun uh, endi albatta um, haligi o'zbekistonda aholi uh, ko'paydi uh, talab uh, ko'paydi shuning uchun shu bugungi -gü vaqtda shu haligi yetishmayopchilik bor qozog'istonda ham yetishmovchilik bor u bu yoqda tursin shuning uchun ham qozog'iston hozir rossiya gaziga -ka, juda e, katta umid qilib o'tiribdi yo ba'zi mutaxassislar aytadiku o'sha rossiyani e, shirkatlari bilan rossiya hukumati bilan deylik osonroq qilib tuzilgan e, tuzilgan shartnomalarni o'zbekiston uchuni zarariga tuzilgani bilan bog'liq e, va oxir oqibat mana shu holatga kelib qoldi o'zbekiston degan fikr bor bunga qanday qaraysizlar bu fikrni men boshqacha ta'qiqlagan bo'lar edim o'zbekistonda shu gazni yangi razvedka qilish yangi konlarni topish masalasida juda katta investitsiya solinadi rossiyani shu lukoyli esimda bor bir to'qson to'qqizinchi yillarda kelgan o'zbekistonga shunda shu lukoilga e, qoraqalpog'istondagi gaz konlarini razvedka qilishga e, katta e, bir majburiyat olish memorandumga qo'l qo'yilgan edi lekin shunda lukoil bilaman e, shu bor qonunlar bilan ishlash uni razvedkaga e, boshqa mablag'ni talab qilib turgan degan gap bo'lgan gazprom ham xuddi shunaqa ishlaydi ular shu bor qonun bilan ishlaydida a lekin razvedkaga u katta e, investitsiya solmaydian e, e, bir yo'lini topadi lekin bugungi kunda o'zbekistonda men bilaman oxirgi vaqtlarda shu razvedka qilish yangi kanallarni topish uchun katta mablag'lar solinib balkim bu masala bir ikki uch yilda hal bo'lishi mumkin shuhrat aka oxirgi mana shu masala bo'yicha shartnomalar shartnomalarga bog'liq bo'lib qolgani nima deysiz endi mana shu sizni tomoshabinlaringizga bir narsani tushuntirishimiz kerakda bu o'zbekistonning gaz zapaslari bor u biru yetti biru sakkiz trillion metr kub deb baholangan mutaxassislar tomonidan lekin u hali nelikvid mana iqtisodda likvidlik va nelikvidlik degan tushunchalar bor nelikvid degani bu uni hali qazib chiqarish kerak uni topish kerak bu o konular, konlarni haligi aniqlash kerak burg'ulash kerak u bu har bitta konni burg'ulash uchun bir necha million dollar pul ketadi u top bir marta haligi uh, izlagan joyidan chiqmasligi mumkin uh, bu investitsiyalarni talab qiladi potensialda bor ha potensialda shu gazlarni chiqarib olishimiz mumkin shurod aka ana o'sha vaqt oz qoldi ana o'sha potensialdan kelib chiqib o'zbekiston gaz importchiligini importidanga tobeligidan qutuladi yaqin kelajakda deya olasizmi yo'q endi uni hech kim sizga aytolmaydi u haligi potensial yaxshi deyapsizku potensial katta deyapsizku Yok bu pulga bu bağlı. Bu şey Ha Safar Bey kaydın. Kaydın. İnisiyatif gerek unga. bütçeden pul alış. Bir iş gerek. Çünkü Safar Bey tushundim b sezyapsizda mana safarbay aka men gapiryapman safarbay aka buyog'ini men nima deyishimni bilib turibdi bu kishi gapiryapti men nima deyishimni bilib turibman bir birimizni biz juda yaxshi tushunyapmiz safarbay aka tomoshabinlar ham to'g'ri to'g'ri tushundi degan umiddaman ozodlik radiosi bu mavzuni maxsus surishtirib maxfiy kelishuvlar o'zbekning o'zbekni gazsiz qoldirgan va alomatlar kim degan ko'rsatuv tayyorlagan youtubeda turibdi boshqa ijtimoiy tarmoqlarda turibdi ko'rishlaringiz e, mumkin men bugun sizlar bilan ana o'sha qozog'istonda erta e e e indin bo'ladigan turkiy davlatlar tashkiloti rahbarlari kengashini yig'ilishi to'g'risida ham gaplashmoqchi edim afsus vaqt tugab qoldi balki boshqa kuni gaplasharmiz bu gaplasharmiz bu mavzuni ozod nazarda bugun iqtisodchilar safarboy aka jubayev hamda shuhrat aka rasullar ishtirok etdi rahmat sizlarga suhbatni men sarvar usmon olib bordim ko'rishguncha